Assalomu alaykum. Kanalimiz obunachilari, bugun ham sizlar bilan rizq mavzusida gaplashamiz. Ya'ni rizq kalitlari nomli risolamizni bugun ham davom ettiramiz. Ba'zilarda savol tug'ilishi mumkin. Agar shariy shartlarga muvofiq mol dunyo to'plash joiz bo'lsa, uni qo'lga kiritish yo'llari qanday bo'ladi? U qanday amalga oshiriladi? Qaysi shariy vositalar Alloh taoloning rizq eshiklarini ochib beradi? Javob shuki, Alloh taoloning rizq eshiklarini ochadigan, rizqni barakali qilib beradigan vositalar kalitlar bor. Ana shu kalitlar haqida so'z yuritamiz. Birinchi kalit: Allohga taqvo qilish. Taqvo Allohning buyruqlariga bo'ysunmoq, man etgan ishlaridan saqlanmoq. Alloh taolo o'z kitobida dedi. Taloq surasi 2-3 oyat. Kimki Allohga taqvo qilsa, u unga tashvishlardan chiqish yo'lini paydo qilur. Yana o'z o'ylamagan joyidan rizqlantirur. Kimki Allohga tavakkul qilsa, bas, Allohning o'zi unga kifoya qilur. Ikkinchi kalit: Allohga tavakkul qilish. Imom G'azzoliy dedilar: Tavakkul qalbning yagona vakil, Allohgagina suyanishidir. Alloh taolo o'z muborak kitobida shunday dedi. Taloq surasi 3-chi oyat. Kimki Allohga tavakkul qilsa, bas, Allohning o'zi unga kifoya qilur. Ya'ni Allohning o'zi ushbu bandaga kifoya qiladi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu rivoyati. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Agar siz Allohga haqiqiy tavakkul qilganingizda edi, albatta, sizlar ham ertalab och uchib chiqib, oqshomda qorni to'q bo'lib qaytadigan qush misoli rizqlantirular edingiz. Imom Termiziy rivoyati. Ibn Abu Dunyo rivoyat qildi. Bir kishi ushbu oyatlarni o'qidi. Taloq surasi 3-chi oyat. Kimki Allohga tavakkul qilsa, bas, Allohning o'zi unga kifoya qilur. Furqon surasi 58-chi oyat. O'lmaydigan barhayot zotga tavakkul qiling hamda uning hamdi bilan tasbih ayting. U o'z bandalarining gunohlaridan yetarlicha xabardordir. So'ngra u Sulaymon G'avvos degan kishini uchratib qolib dedi: Ey Abu Qudoma, ya'ni ey Sulaymon G'avvos, banda ushbu oyatdan so'ng Allohdan o'zgasidan panoh so'ramasin. So'ngra so'zida davom etdi: Xudo haqqi, ey Abu Qudoma, agar banda Allohga iymon e'tiqod bilan tavakkul qilsa hamda Rabbisiga o'z itoati bilan niyatining xolis ekanini namoyon etsa, o'sha bandaga amirlar yoki ulardan boshqalari ham muhtoj bo'lib qoladilar. Qanday qilib bu banda endi boshqalarga muhtoj bo'lsin? Axir u o'z orzu umidlari, boshpanasi, g'am tashvishlari, ehtiyojlarini tavakkul qilib, behojat Allohga topshirdi. 3-chi kalit: namoz. Abu Umoma roziyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qildilar. Uch toifa odamlar borki, ularning bari Allohning kafolatidadir. Agar hayot bo'lsalar, Alloh ularga kifoya qiladigan rizq beradi. Agar vafot etsalar, Alloh taolo ularni jannatga kirgizadi. Birinchi toifa: kimki uyiga kirib boq, salom bersa, u Allohning kafolatidadir. Ikkinchi toifa: kimki masjidga chiqsa, u Allohning kafolatidadir. Uchinchi toifa: kimki Alloh roziligi yo'lida bo'lsa, u Allohning kafolatidadir. Imom Abu Dovud rivoyati. Yana bir hadislarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Kimki ilm talabida yo'lga chiqsa, qaytgunga qadar u Alloh yo'lidadir. Tobiy Maymun ibn Mihron dedi: Agar kishi sulton eshigiga kelib, uning uyiga kira olmasa, Rahmonning uyiga kelaversin. Zero uning eshigi doimo ochiqdir.
u yerda 2 rakat namoz o'qib, istagan hojatini so'rasin. Al-Hakim at-Termiziydan namozdagi vasvasaning zarari qanday bo'lar deb so'ragan ekanlar, shunda ular javob beribdilar. Buning misoli shundaydir. Bir kishining yomon qilmishlari haqida amirga arz qilinib, uning ustidan shikoyat tushdi. O'sha kishi bir kuni o'z ishini bitirish uchun amirga ehtiyoj sezdi. Shunda u birinchidan tushgan shikoyati borasida uzr so'rash hamda o'z hojatini hal qilish uchun amirning huzuriga yo'l oldi. U amirning eshigi ostiga yetib kelib, o'z xodim va qullarini amirning oldiga kiritib yubordi. O'zi esa eshik oldida qolib, bir shahvat lazzatlariga berildi. Uning xizmatkor va qullari amirning huzurida turib, o'z hojalarining shikoyat tushgan ishi uchun uzrini so'rab, uning hojatlarini ma'lum qildilar. Shunda amir so'radi: "Hojangiz qayerda?" Ular eshik oldiga kelganda shahvat va lazzatga berilib qolib ketdi. "Sizning huzuringizga kela olmadi," dedilar. Endi o'ylab ko'ring. Mana shunday kishi amirning nazaridan tushib qolmaydimi? Uning bunday munosabati arz qilgan masalalari va hojatiga amir tomonidan bee'tiborlik, bepisandlik bilan qaralishiga sabab bo'ladi. Namozxon ham xuddi shunday. Namoz unga tavba, aybini kechirishni so'rash, yalinib yolvorish, gunohlaridan forig' bo'lishi uchun muhayyo qilingan. Agar u bu ishlarini namozni tana a'zolari bilan ado etsa-yu, ammo bunda qalb ishtirok etmasa, yuqoridagi misol singari bo'ladi. Ya'ni xizmatchilar amir huzurida turadilar. Boshliqlari esa g'oyib. 4-kalit. Sabablarni harakatga keltirish. Harakatda baraka. Bundan murod rizq uchun sa'y harakat qilish. Alloh taolo o'z kitobida dedi. Mulk surasi 15-oyat. U Alloh sizlarga yerni xoksor bo'ysunuvchi qilib qo'ygan zotdir. Bas, u yerning har tomonida sayohat, tijorat yoki dehqonchilik qilib yuraveringiz va Allohning bergan rizqidan tanovul qilingiz. Rizq talabida sa'y harakat qilish tavakkulga zid emas. Chunki sa'y tana a'zolarining ishi, tavakkul esa qalbning ishi. Rizq keltiradigan sabablarni tark etish tekinxo'rlik. Ularga ishonib, suyanib qolish esa shirkdir. Bunun Hammol shunday degan edi. Doimiy ravishda sabablarning o'zinigina ko'rib, mushohada qilmaslik. Musabbib, ya'ni sabablarni joriy qilgan, Allohni idrok eta olmaslikka olib keladi. Sabablarda yuz o'girish esa kishini layoqatsizlik, nochorlikka yetaklaydi. 5-kalit. Istig'for va tavba. Alloh taolo o'z kitobi sharifida shunday marhamat qiladi. Nuh surasi 10-12-oyat. Bas, dedimki, Rabbingizdan mag'firat so'rangiz. Albatta, u bandalariga nisbatan o'ta kechirimli zotdir. Shunda, ya'ni istig'for aytsangiz, ustingizga osmondan barakali yomg'ir yog'dirur. Sizlarga mol dunyo, farzandlar bilan madad berur. Hamda sizlarga bog'lar barpo qilur va sizlarga anhorlarni ato qilur. Ushbu oyat tafsirida Imom Qurtubiy shunday dedilar. Ushbu oyat hamda Hud surasidagi 52-oyatlar istig'for tufayli rizq berilishi va yomg'irlar yog'dirilishiga dalildir. Ibn Abbos roziyallohu anhu dedilar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam shunday deganlar. Alloh taolo istig'forni ko'paytirgan bandani barcha tashvishlardan xalos qiladi. Har qanday chorasizlikdan qutqarib yo'l ko'rsatadi hamda uni o'zi kutmagan joydan rizqlantiradi. 6-kalit. Allohga ishonch. Abu Usayd al-Fazoriydan so'radilar. Nima bilan tirikchilik qilasan? Ular avval Allohga takbir va hamd sanolar aytib, nahotki maymunning ham, to'ng'izning ham rizqini bergan Alloh Abu Usaydning rizqini bermasa, dedilar.
Hikoyat. Aytishlaricha bir arobiy qavmning ekinzorlariga ofat yetib, barcha ekinlarga talofat yetdi. Bu narsa ularga juda og'ir botdi. Ularning ba'zilari hattoki haddan ziyod g'am-g'ussaga cho'kib qoldilar. Shunda oralaridan bir arobiy ayol chiqib, "Baralla" dedi. "Nima uchun sizlar bu kunda ranglaringiz o'chgan, qalblaringiz o'lgan holdasiz? Axir Rabbimiz biz bilan nima xohlasa shuni qiladi. Rizqimiz uning qo'lida. Istagan joyidan o'zi bizga yetkazib beradi-ku." 7-chi kalit. Rizqni toyda terish. Sahobiy Sohir ibn Vado G'omidi roziyallohu anhu dedi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam shunday dedilar: "Allohim, ummatimning barakalarini toyda ber." Rasululloh sollallohu alayhi va sallam: "Agar bir joyga qo'shin jo'natsalar, kunning avvalida yuborar edilar." Sahobiy Sohir ibn Vado esa mazkur hadisga rioya qilib, tijoratini kunning avvalgi qismida yuritar, natijada u juda boyib, mol dunyosi ko'payib ketgan ekan. Termiziy rivoyati. Mana azizlarim, bugungi sahifamizda biz rizq kalitlarini 7-ta kalit bilan tanishib chiqdik. Bizdan uzoqlashmang, bizni kuzatishda davom eting. Bizga like bosing va biz bilan birga qoling. Ushbu risolani Maftuna Akmalovna o'qib berdi. E'tiboringiz uchun tashakkur.